حقيقة قدر أسلسة ظلمات جلجون روحم دا تتكليك دلدا خيجون أسقند خدادا سرايليك سبر سزني صاغن جنمان جدا آن جان حقیقت قدر اسلسه ظلمت جلجان روحم ده تتکلیک دلده خیجان اسقند خدا دن سرائلیک سبر سزنی ساغنگن من جدا آن جان غیبتچیلر یشر Uzgunlarga xos tuhmatchilarning kori najasga taqqos Alloh roziligin istadim xolos sizni sog'inganman juda onajon g'iybatchilar yashar Uzgunlarga xos tuhmatchilarning kori najasga taqqos Alloh roziligin istadim xolos sizni sog'inganman juda onajon ayting qaysi zolim o'zini o'nglabdir dodimizni yolg'iz Alloh tinglabdir haq deb qamalganlar bunda minglabdir sizni sog'inganman juda onajon ayting qaysi zolim O'zini o'nglabdir dodimizni yolg'iz Alloh tinglabdir haq deb qamalganlar bunda minglabdir sizni sog'inganman juda onajon odamlarga qarab Hayratlanaman Qur'oni Karimdan quvvatlanaman yolg'iz Allohimdan haybatlanaman sizni sog'inganman juda onajon odamlarga qarab Hayratlanaman Qur'oni Karimdan quvvatlanaman yolg'iz Allohimdan haybatlanaman sizni sog'inganman juda onajon jannatni o'rabdir Bir olam tikan do'zax atrofimlik uragan chaman inshaalloh g'olib uyga qaytaman sizni sog'inganman juda onajon jannatni urabdir Bir olam tikan do'zax atrofimlik uragan chaman inshaalloh g'olib uyga qaytaman sizni sog'inganman juda onajon nechun bu ko'z yoshlar Nechun bu hasrat Qur'onda oyat bor yaqindir nusrat qarang uyg'onmoqda bu buyuk ummat sizni sog'inganman juda onajon Nechun bu ko'z yoshlar
Niçin bu hasret? Kur'an'da ayet var, yakındır nüsret. Karangi uyğunmaktan bu büyük millet. Sizini sağıngen men, cüda ana can. Niçin bu köz yaşlar? Niçin bu hasret? Kur'an'da ayet var, yakındır nüsret. Karangi uyğunmaktan bu büyük ümmet. Sizini sağıngen men, cüda ana can.